Hammaga assalomu alaykum, hurmatli Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'pik tumani Mashhad mahallasiga kelganmiz. Obunachilarimiz sotib yurgan Qirg'iziston shvetnovosamiz bor ekan. Shular sizlarga hozir bittalab ma'lumotini beramiz. Xo'p, bugun 24 sentyabr hafta kuniga seshanba. Biz video syomkalarni boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Doiraga yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, xudoga. Bilyapmisizlar? Rahmat aka. Xo'p, aka nechta soni novoslarimizda? 20 ta aka. 20 ta? Aka dehqonchilik a bular hammasi? Dehqonchilik aka. O'zingiz boqqan novoslar. O'zimiz boqqanmiz. Bo'ldi gap. Omonachilarimiz yangi narxlari novoslar bir qator tekshirildi. Hammasi sog'lom, yebishlariga javob. Chunki mana dehqon akamiz u roparadan olib chiqdik hozir. Aka buni olganimizga 3 oy bo'lyapti. Aha. Dilyor akam tanishadi o'zi. Ha ha. Dilyor akamni o'zi olib yurgan Qirg'izistondan o'tib. Ha ha. Pul olib kelganmiz aka. Yaxshi. Sotaydigan bo'lib qoldi. Biz sezonimiz boshlandi aka. Ha, o'zingizni biznesingizga. Ha, biz endi ot bilan shug'ullanamiz, o'shaning uchun sotyapmiz aka. Yeb ichishiga 300% javob aka. Sog'lomligiga, boshida emlamasini qilingan aka. Hozir doktor kirib, boshqa qilib emlama qilingan yo'q, qildirgan yo'q aka. Ha. Chunki yeb ichishi zo'r. O'zi yaxshi. Zo'r, ha, erta bilan yeb ichishini ham video qilib qo'yganman o'zim aka. Bo'ldi, tashlab berasiz menga. Bo'ldi. Xo'p, bo'lmasa aka, kichkina odatdan boshlaveramiz aka. Qani? Akalar YouTube yetib turasizlar-a bo'lmasa? Aka sotadigan narxni aytib qo'yrasa, men kamini so'ramayman. Oxirgi narxini chiroyli qilib aytib qo'ying. Dehqonchilar ekan obunachilarimiz. Kami bo'lsa kami bor deb qo'yasiz. To'rttan sezasim hamma nedan yechib yuribdi. Qani? Shundan boshlaymizmi aka? Mana shundan boshlayman. Bo'ldi gap. Olib chiqib qo'ying chiqaring. Qani bo'lmasa boshladik. Bismillah rohmanir rohim. Obunachilarimiz mana sog'lom dehqon akamiz bo'lar turdi novoslarimiz hammasi. Hali nuqta tushmaganda bularga aka bo'shirdi. Bo'shirgan, ro'parada mana akalar o'yta bo'shirgan ekan. Chunki hammasiga yangi nuqta taqdim aka olib kelib. Hozir? Ha. Bo'ldi gap. Hammasiga yangi nuqta taqdim aka. Bo'ylari birov o'nga qarab ketyapti. Xotirjam. To'qol varianti. Pul nech bir ekan? Aka pulini endi buni 11,5 million deyapmiz aka. 11,5 million so'm. Bozorga ham solishtirib olish kerak. Aha. Aka kami bormi? Tushib beramiz aka. Tushib beramiz, ha? Bo'ldi. Har doriga tushib beramiz. Baqimni yurg'izingchi. Biz ish turaymiz polvon. Qani. Qonlarini ham ko'ryapsiz aka, yishini qarang. Aha. Mol chiroyli ekan. Shoqlari yo'q aka. Endi qonga tushdi bular-a? Endi tushdi nuqtaga. Hammasi ovda birga yurgandi. Ovda yurgan hammasi. Bitta joyda moli. Bitta joyda moli aka. Bir qo'ray ekanda. Olib ko'ray aka. Yeching o'shani. 11,5 million so'm kami bor. Savdoni qilishaveradi. Xo'p, keyingisi mana obunachilarimiz. Voh, qalasayu. Menga qarating-chi aka. Mana aka. Mashalloh. Akalar oq tumshuq, mana stakan tuyoq, haqiqiy dalavoy mollarni olishgan ekan. Nuqta tushmaganiga bularga. Tak tak tak. Bo'ldi, tushunaman. Bo'ldi aka. Pulni aytib qo'ying. Zoir aka. 13,5 aka. 13,5. Kamicha aka. Tushib beramiz aka. Tushib beramiz, ha? Qani? 13larga nima deysiz aka? Ha, sherigi bor. Mana buni ham ko'ring. Qani? Hop, hop. Mana uni shuni. Buni ham top qo'ying aka. Ha, buni ko'raylikchi. Yishini ko'ring aka, bular qonini. Vo. İşte hasen zor ekan da. Ya vabshe aka 300% javob yeb ichiga. Akalar oq tumshuq, oq quloq, qirg'izdan shvetnov ovoz. Stakan tuyoq. Tanasini ko'rasizlar, sog'lom. Ovozda umuman ayb xatosi yo'q. Buni puli qancha? 13,5 aka bu ham. 13,5. Qancha kamaytiramiz aka ikkalasiga? Tushib beramiz aka. Ikkalasiga 26 ta o'tib beramizmi? Qo'shilgan bo'lsak. Telefon qilishaversan aka, kelishamiz. Ha, bo'ldi gap yo'q. Olib ko'raylik. Bular nima yeyapti hozir aka? Aka somon somonga kepak sepib beraman bo'ldi. Yem yegan yo'q aka hali bular. Ha, chunki yengni tayyorlab turgandingiz-da bularni. Tayyorlab turdim, ha. Endi o'zim boqaman deb turdim. Shunaqa. O'zi baltarashga bo'lib qoldi aka, yemga bosib olish kerak bularni. Yem bo'lib bo'ldi-da o'zi, ha. Olib kiraveraman aka. Bular yemni oldi aka, vapshim semirib, o'zgarib ketadiganlardan. Qanday bo'lsa, kengilamiz ko'ramizmi? Bo'ldi aka. U shom bo'lib qolyapti-da. Yeching anavini, qizilni yechib oling. Hop, keyingisi. Obsh hisob nechinchi bo'ldi bu? 1 2 3 4 bo'lyaptimi bu? 4-chisi ekan. Qani, sherigini ko'raylikchi. Olib kelaver. Voh.
Akala haqiqat dalavoylar, ovoz aytasiz. Yemayman-ga, shuni bilin turibdi. Kepak bilan somon beryapmiz ishda. Dehqon akamiz. Yaqinroq. Xo'p, Zoir aka bo'ylari 1.15 ishdan balandroq ekan. Shunaqa ekan. Sal jiddilashibmiz. Puli qanaqa aka ularni? Aka mana manolarini aka 13 tan aka manolari. Bu 13 tan. 13 tan. Manosini aka 14. Bunisi 14. Quyuqsuzga 20-dan o'tib beramiz. O'tib beramiz aka. Kami bor aka. Kelishamiz, dastavkamiz ham bor aka. Ha, dastavkani qilib beramiz. Qilib beraman aka dastavkasini. Juda yaxshi. Yebishlari ham 100% aka, dehqonchilik javob deyapman yebishiga. Hop turib. Hop, keyingilari obunachilarimiz. Voh, ajoyiblari ha. Qani menga qaratingchi? Arqondan qo'yingchi. Hop. Danakcha ekan, danakcha. Zoir aka, baqamni ro'yingchi. Mashalloh. Buni puli qancha aka? 14 dan aka bular ham tushib beramiz. 14 million so'mdan kami bor-a? Kami bor aka. Rasa yemga tayyor ekan. Yemga tayyor bo'ldi. Aka, shuni qayerga qo'yuringchi siz? Ko'tar. Qani. Hop. Akada oqtim shoq palasi. Dalavoy mollar. Yem yemagan. Aha. Bu ham 14 aka? 14 dan aka. Kami bor. Kami bor. Bu tarafga qo'y. Hop. Malades. Obunachilarimiz yebishlar xotirjam, tana toza mana ko'rinib turibdi. Zoir aka ikkalasiga 28 so'rayapsizmi? 28. 20 metrlarga nima deysiz? Kelishamizda aka. Telefon savdosi bor ekan-a? Savdosi bor aka. Yaxshi. Uni kamera aka keyingilari. Voh, qanaqa? Ana shuni tursin-chi aka. Ajoyib. Mashalloh. Obunachilarimiz ko'ryapsizlar. Tana va navozimiz-a? Abdulkul chatishganida. Abdulkul bilan Qirg'iziston shvetlar. Shvetlar chatishganiga. Yomon qo'shatdan shunaqalar bor. Qara men qaratingchi menga. Voh, ko'kdim shu aka. Zo'r ekan aka. Mana shunaqalar yoqatdi menga. Pul qancha? 14 aka bu. 14 million. Hop. Qani, qovon baqa yurg'izingchi. Qani. Hop, bunisini bo'yda o'chiroq aka. Uni tushib beramiz aka. Bunisi qancha narx? 13. Bunisi 13 ekan. Kelasiga 27 bo'lyaptimi? 27 bo'lyapti aka. 26 ketaveradimi? Kelishamiz aka. Kelishamiz. Svetlar yoqib qo'ying, palon. Mashalloh. Akalar oq tumshuq deganlardan, oq quloq deganlardan. Gazlarini ko'ryapsizlar. Bo'ylari ham o'zi 20 ga qarab ketdi mana. Ha, 20 ga qarab ketyapti aka. Bu haqiqat to'g'ri son degan ekan aka. Ha. O'z bilim turibdi-ku. Aka, sen baqa bir o'zingchi. Mana akalar. Malades. Bular nech puldan aka? 14 dan aka. 14 dan. Bu hammi? U ham 14, bu ham 14 aka. Yaxshi. Qani parlencha aka mana shu yerda? Ikkalasini ko'raychi, mana shu. Yorug' olgan, nisbatan yorug' olgan shu. Hop. Hop, 14 dan 28. 28 aka. Kami bor. Kami bor aka. Bo'ldi aka. Mana shu Baqvat aka mana shuni. Baqvat aka, oyoqlari ham yo'q. Mustahkam ekan-da. Qani, keyingilar, Zoir aka. Mana aka. Xo'p, 20 atrofida novosimiz. Akalar Qirg'iziston shu novoslari, dalavoylari. Yemlashga tayyor variantlari. Aka, sal bu yoqqa baqa buringchi. Qani. Mana shu yerda yorug' bor ekan-da. Bunisi ham o'rta dana ekan bu. Nima gapdi? Tumshug'im tegdi. Shu yerdagan bularda mana shuni ham bor. Zo'r ekan. Xo'p. Aka, nechi puldan qo'yamiz? 14.5 dan aka. 14.5 dan. Toza shvetlar aka. 14.5 dan bo'lsa 29 bo'lyaptimi? 29 bo'lyapti. 28 aka nima deysiz aka? Kelishamiz aka. Kelishamiz aka. Kelishamiz. Dastavka qilib, yebitishiga 100% javob beramiz aka. Aka, jitti semirib qolganda novosiz. Endi biz hozir baxsh niyatimiz yo'q edi-da, sekin yemga tayyorlab o'tiradik aka. Chunki bo'yiga o'sgan ekanda, buni uje yem bergan anaqasi qolib qoladi. Olib kelganimizda kichkina edi aka bular. Ha, bo'yiga cho'zibsizlar bularni. O'sirib oldi. O'sdi aka, ha. Ay, yaxshi. Olib ko'ring aka. Qani, keyingisi. Voh, puli yengilmi aka buni? Puli yengil aka. Bu ham o'zi 18 atrofida turibdi. 20 atrofida chiqadi aka. Aha. Hech bir pul aka. Aka, bu 13 dan tushib beramiz, kami bor. Buni bitta nimasi bor aka. Ko'ziga oq tushib qolgan. Ha.
Bir 30% oladı. Lekin yebitishiga javob ekan. Ha bular yebistir bular. Bitta ichida shuna chiqib qoldi endi. Oq tushib qoldi deb olmadi aka. Lekin akalar yebishiga uni nimasi yo'q. Kafolati bor aka, o'zim turib beraman. 10 ish deyapman aka. 13 million so'm. Yaxshi. Mana 14-lisidan g'udasi bir xil lekin. Bir xilda aka. Faqat ko'zi ona bo'lib qolganiga. 7 million bo'lsa biz baliq bo'lib qolar bular. Bo'ldi, ketdi aka. Qani almashib o'ylarchi? Juplab narisini olib chiqaverasiz. Endi jiddiylashdik, ha? Kattalashdik. Qani, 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 qani. Hali tursinchi bo'ldi aka. Hop. Yaxshi. Bo'ylari 1.20 obunachilarimiz. Novosti. Sekin semirishga tushibdi aka o'zi. Ha, semirishga tushdi aka. Qorong'ilashib qoldi. Mana aka. Maladesi, maladesi. Puli qancha aka bu? 14.5 dan aka. 14.5 million so'm aka. Orqalari ham zo'r aka. Mana bu sherik aka, mana uni ushlang. Buni sherigining gazi uzun ekan-a? Gazi uzun, bo'yi ham nechoroq aka. Yaxshi. Hech bundan qo'yib beramiz kelasi. 14.5 dan aka. 14.5 dan. 29 ekan. Kelishamiz aka. Xudo xolasa aka. Ha. Bo'ldi aka. Aqona qo'yinchi. Siz aqong. Hop. Buni ham ko'rsatib o'rak, siz sal torting. Obunachilarimiz novosi katta ekan bular. Mana aka. Bitta Qur'on tushib qoldi, lekin bu vopshim dahshat novoslar ekan. Bo'ldi, voy, ko'rib oldik. Bo'ldi aka. Haydang. Yo'q, yo'q. Mana aka. Hop. Obunachilarimiz oxirgisi. Qorinni ko'r. Uchta g'azi va shu kambayni buni, ha? Dahshat aka. Nima gap? Obunachilarimiz 20 dan oshiq, ovozimiz eng katta galaboshchisi. Puli qanaqa aka buni? 16 deyapmiz aka. 16 million. Bo'la shuni aytingchi aka. 15.5 qilib beraman. 15 qiling aka. Kechki bo'ldi. 15.5 ham zo'r bo'ldi. Mana shom bu qarang. Qorong'i tushib qoldi o'zi. Qilib beramiz aka. Bo'ladimi aka? Ha, orqalarini ham ko'rib qo'ying aka. Bo'ldi. Dahshat orqalaring. Turishni qarang, bu qovib qolgan o'zi bu. Ha, ha, ha. Shu galaboshchi ekanda. Aha. Turib qarang. Buni yem berib qolsam shu holatiga yomon ketadi-da bunisi bori. Bo'ldi aka, olib boravering. Obunachilarimiz kelaverasizlar, mana kech bo'lsa ham qo'ldan kelgancha syomka qilib oldik. To'g'riga quyuq suyuqni aytamizmi? Aytamizda aka hozir. Bitta hisoblayinchi. Obunachilarimiz Telegram kanalimizga tushib qo'yaman lokatsiyasini. Bemalol kelaverasizlar. Baraka bozor 23 qo'yasizlar chiqadi, bilasizlar. Xo'p. Zo'rjon bo'lmasam ikkitasi qolib ketib qoldi. Mana shuni aytib qo'yaylikmi? 1 2. Mana aka, 19 kami bor aka. 9 million? Aha, mana 8 kami bor aka. Behazi. Ha? Zo'r narx. O'zi birinchi ular chiqarishimiz kerak. Oxirida bonus qilib yuboramiz. Endi kech qolib ketdik aka, iloji yo'q. Akalar Qirg'iziston shvedni ovoz. Qancha deya? 8 kami bo'ldi. 8. Ozgina tushib beraman aka. Buni 9dan tushiradi. Buni ha. Tumshuqlarni ko'ring aka, oq. Oq tumshuq oq bo'ladigan. Obunachilarimiz kelaverasizlar. Kecha kech qolib ketib qoldik. Aka, quyuq suyuq ham ko'raylik. Nechtasini aytamiz quyuq suyug'iga? Aka, mana mana bu yetgacha qilik. Mana buni qizilgacha. Hop. Chetdan o katta kichik bo'lib ketyapti. To'xtab turing. Mana. Ko'rdingizmi uni? Sanang. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ta. Hop. 13 ta bo'lyaptimi? Aha. 13 ta bo'lyapti. Katta ham ketyapti. Nech puldan qilamiz? 13.5 dan aka. Voh. Bir kishi olib qo'ygan bo'ldi-yu. Akalar 13.5 dan. Yebitishiga 300% javob beraman aka o'zim. Qirg'iziston shedi. Kep, yebitishini ham ko'rib oladi. Xolosi uyga borgandan keyin yebitishini ko'rib olaveradi aka. 13.5 dan savdosi bor deb ko'raymi? Aha. Savdosi bor. Bularda o'z narxi yaxshi bo'ldi. 13.5 dan qilib beraman bular. Yaxshi. Aka mana. Mana 8 bo'ldi. Ha? Mana 8 bo'ldi. Mana 9 bo'ldi. 9 aka. Keyin mana ikkalasi mana. Qancha bo'ldi bular? Bulardagi 13 dan berishsinmi? 13 dan. 13 dan mana. Shved toza aka. Yaxshi. Mana ikkalasi qolyapti endi. Bu ham 13 danmi? 12 dan aka. 12 dan. 12 dan. Yo'q. Buni so'p. 13 dedingiz, endi 12 deb yuboryapsiz, qarang. 12 dan qo'yaveramiz aka, pul bo'shatish. Kechki bozor akalar. Ha, bo'ldi aka, tezroq YouTube'ga qo'yaylik, egasiga borsin. Narxlar o'shib turib ketdi-yu.
obunachilar kelaverasizlar, ko'rasizlar, maxsus sotish bo'lyapti. Jub-jub olganing aytayapman-da endi aka, o'zlari tushunib olishadi. Dastlabkilarimiz bor, novosi hamma sog'lom, faqat ozgina kech qolib ketdik. Xo'p, aka bo'lmasa YouTube'ga qo'yaylik. Aha. Lakasacha berasan menga? Tashab beraman aka. Bo'ldi gapi.